Hey gapparazan bilan ishlab tursiz bu. Gördüm mindi katta tanları görmedim nega. Shu tandir katta deb tursizmi? O normalniy. Zo'r katta. Bundan ham boshqacha tandirlar chiqib ketgan xabaringiz yo'qmi sizning hali? Neda u? O kulollar yurti, tandirlar yurti deb aytadilar, Yangiariqda-ku. Bilmaysizmi, endi oyoq tegmay o'zi yurib keladiganlar, domlara qo'yiladiganlar ham bor. Yuriydigan ham bor. Yuriydigan ham bor, dom ham qo'ysa bo'ladi. Somsa yapsa bo'ladi. Ko'rib turganingiz hali yeysiz emas u. Yonda hummus ham pishirib beradilar ekan, tandir tayyorlaydi ekanlar. Xohlasangiz olib borib ko'rsatayin sizni shona, lekin bir sharti bor. Ne shart? Guring berib ketishingiz kerak. Men bir o'zim yo'lda yurmayga qo'rqaman. Shartlar roziman. Pul so'ramasang bo'ldi. Pul so'ramasang bo'ldi. Guring berib ketsangiz bo'ldi. Og'iz charchamaysiz sira, ey tavba. Barchaga assalomu alaykum, sog'miz, sog'miz. Bu yerda tandir tovuq tayyorlanib turibdi, sori biyda, xudo xolasa. Ina. Kelaverasizlar, telefon nomerlarini ham shuni ko'rsatsangiz, dostavka aytib beraveradi. Biz esa sizlar ko'p kutilmagan holda Yangiariqqa yo'lga chiqamiz. Kuzatishda davom etinglar. Like'larni bosishni unutmanglar. Like'lar bosasizlar. Kunda. Sen ham erinmayan benzasan ha. Meni ko'rsataman deb shoq olib boratursan ha ish qilib. Hop, bilasizmi, olib boraman sizni shu yerga ko'rib turibsiz-ku, shu daryoda suv yo'q-ku. Ha. Suv yo'q daryoga, kuli yo'q tandira. 1 metrdan 3 metr orqaga mashina boraverasiz, bilmaysizlar mani. Qo'y. Hop, ishonavering siz hozir. Yangiariqqa kelding ha mana. Keldim, lekin hisobingiz yo'q ekan. Sizlar mani qo'shib keladi bu mashina. Odamlar o'ylamaymiz. Shuni ko'rsatasan yemin ma. Bo'ldi. Ketdik unda. Bektamboy ne degan tandirlar ko'p edi. Amallab olib keldim, siz ham ko'rdingizmi? Kelding. Xudo xohlasa bu hech narsa emas, hozir non yopib ham ko'rsatamiz sizga. Video davomida xudo xohlasa qaranglar. Bu mozaikalar bularni. Buni ekkanligini ustani o'zidan bir ma'lumot olib o'tsak. Mana mikrofonni bering endi siz. Bo'ldi. Bering mikrofonni. Ustani o'zi bilan yana bir marta ko'rishaylik. Assalomu alaykum. Sog' bo'lasiz usta. Namoz o'qidingiz? Sog' bo'ling. Sog' omon keldingizlarmi? Rahmat, shukur keldik omon. O'zingiz yaxshimisizlar? Hormonlar. Bu endi bizlara yurtdoshlarımıza bir sifatlarini, bir narxlarini bir danıştırıb o'tsangiz, bu tandirlar xohlasa. ishlab tayyorlanadi bular. Planı tayyorlash jarayoni bunda boshidan ko'rsatsak size. Bu yon tarafda yana Ko'p odam ya balonda pishgan deydi. Ham tandir qurib ikkalasizlar deydi. Ham o'zlarimizni ichimizda ham raqobat yurishgandan keyin ya bir ikki balla olti tandir sotib mendan boshqa pishgan tandir kurmaydi, kuri menda bor, humuz meniki deb so'zlaydi-da. Shular uchun dalil isboti bilan ko'rsatacakmiz. Kamerani yaqinroq kelsangiz yana ko'rasiz. Berina pishib turibdi, to'g'rimi? Bu Pishgan o'zi bu. Полный pishganda bu tandir gelingadingiz. Mana. Bu ko'rsa Ko'rsatsangiz ham bo'ladi. echatmaydi. O'zingizda humuz bor, to'g'rimi? Ha, o'zlarimizni Bu humuz bir odamniki emas-ku, to'g'rimi? Bir odamda emas, demak, to'g'rimi? U ustaxonada hamma pishiraveradi borib. Qolaversa biza 7 avlod oldi shu kulolchilik bilan shug'ullanamiz. 7 avlod bo'ldi. Ha, Siz 7 avlodsiz. Avlodmiz, ha, xudo Gap xohlasa. yo'q. Anchalik yildan beri shug'ullanib ustida yana o'zi savol javoblar berib Bobolarimiz o'zi kulol bo'lgan. Shu yangi arqa kelib Sulton Kulol desa hamma taniydi. Xalq ustasi axir. Xalq ustasi. Ha, prezidentdan medallarni ham olganlar shu xalq ustasi degan. Hammasini dalil isbotlari bilan ko'rsatib beramiz. Gap yo'q. Bunda yana xomla bu. Xom desalar xom olib borib Ha, beraverasiz. Xom desa ham olib borib beramiz. Bu pishmagan. Xom tandir. Bular 60lik, 70lik. Endi pishirgan bilan pishirmagandan farqi bo'ladi. Shundan biz Bu buningdan bu o pishgan tandira 100% garantiya bu adam. Buni ham pishirsa bo'ladi. Borib o'zlarimiz qurib, o'rnatib beramiz, zakonni etib tushuntirib. Endi tushunadigan odam buni ham pishirsa zo'r. Xom tandir ham hech narsa bo'lmaydi. Lekin ya o'din ko'p ketadi. Ham ya uyqudan qolib 3 yillab o't yoqish kerak. Sho'lari bor, tayyor tandir. Bu tayyor tandir. Tayyor to'g'ri tayyor. yapaveradi, ama. Buna ko'p o'din ham rasxod etishlari mumkin. Bunga endi o'dinga ketadigan pul o'zi tandir beradi hozir. To'g'ri. Shu narsa biza O'zi humuzda pishirgandan keyin gazda 5-6 ni pishirib olamiz. Buni razmerlari ham bor keyin. Hava, bu yine 60lik hozir qurilib turgan shu 60lik Bu 60likdan. Pishgani bu. 70lik hava. Bu 70lik bo'ladi. Xomi bu. Endi buna asosan somsa yapish uchunmi yo Yo'q, yapsam universal. U non ham somsa ham yapaverasiz. Tandir bir bo'ladi. Ko'p odam ey somsaniki bunday bo'ladi, nonniki bunday bo'ladi deydi. Shu Bir tandir hammasi. Hammasi bir tandir. Non Hava, ham u ham yapaveradi. somsaniki, nonniki degan narsa yo'q u. Necha cho'rak sig'adi buna? Bu 60likimizga 5 cho'rak sig'adi. Bir Buna besh qator cho'rak. yapiladi. Bir qizdirgan bilan 10 cho'rak chiqaradi. Bu 70likimiz 9-10 dan sig'adi. Bir yapganda. Bir yapgan vaqtda. Lekin bundan shu ham bir qizdirgandan Bir keyin qizdirganda 20 cho'rak yapsa bo'ladi. 20 cho'rak sig'adi, ha, cho'rakina qarab. Banda yana pishganlari 70likni. Bu 70likning Xohlasa buni ham olib borib qurib beramiz o'zlarimiz. Bam tayyor. Maza akasiz. Buni Maza o'zini akasiz, addini o'zi pishgan endi ko'p odam bor deydi. Uyga pishgan tandir kelib o'rnatib bering deydi. Puli sal yoqdayli odamga qarab netaveradi. Bundan ham qiynalmanglar, o't yonmaydi. To'g'ri olib borib qurib beramiz. Samonlarni uramiz, 3-4 kun turgandan keyin muzika to'g'ri. chizsam bo'ladi ekan bunda. Ha. Pishib turibdi ekan. 3-4 kun dursa o'zi non yapaveradilar, mana o't yoqib o'tirmaydilar. Bundan mana pishgan tandirlarimiz 60lik pastdagi pishgani. Bularimiz 70lik. Bular 70lik. Ha, bunda Bu 80 80likimiz yine. Bu 80lik bo'ladi. Ha, 80lik ondan bu kattaroq bu. Bunga 12-13 nasıl bo'ladi bir Buna yaptığında. garantiya berganda nosuna garantiya berasiz yo yil berasizmi, oy berasizmi, kun berasizmi? Bu pishgan tandirdan bo'lmaydi, brat. Bu humuzdan buni yaxshisi chiqadi. Yo'q. Biroq humuzda o'zi portlab ketadi. Bu shu yerda Chidamaydi, tamom. ha, qolmaydi. Bu sizda 1000 gradusda pishgandan keyin sizda ichida doshi, duzi bo'lsa o'zi tamom portlaydi o'sha yerda. Bu yerlarni ham ko'rsatib beramiz, xudo xohlasa. Humuzdaginami? Bular ham pishgan, ha. Garantiya. 100% pishgan bo'ladi. Ha. Bu endi mozaika tandirlarimiz. Bular ham shunday razmerli bo'ladi, Ha, to'g'rimi? bu yandan bir yandan ko'rsatamiz. Bular ham yana bu yon tarafda razmerli Bundan yana bo'ladi. Bular ham 90lik. Polni pishirasiz-ku, to'g'rimi? Pishirib Bular tursa pishirib mozaika keyin bo'lasiz. o'rnatamiz bular, hava. Nazimini akini urib turadi. Zamaskasini aralarına ya qarda yağışda suv ketmasligi uchun kileyn uramizdanmi? Bu Keyin ichine dusab qo'ysa uni Yakırak göstərin. Duzu yağı vurulğan bunu. Bu 90lıq tandırımız zakasnoy. Zakasnoy Bu bo'ladi. 15-16 nasıqadı. Qoyar. Somsa yapaveradilar buni. Ha, buna somsandan yapaveradilar. Bunda 80lik. И удобный tarafi yo Abduqahhor siz aytgandek bu yoqdan tortib Bu yuraverasiz. yere köçürüb Köçürüb yürüyorlar. yürüyorlar, bir yerdə Balonları var. Köp adam ya tormuzsuz ap var. Bir iki ballı yumala beri bagarota döndər taşa bunlarda tormuz var hemməsində. Ha, bu tormozli. Tormuzlu avan. Bu yere Ha, köçürüb. yo arzonroq bo'lgan sayin shunatib ishlab beraveradi deysiz, to'g'rimi? Ha. Lekin salgina puldan qochmasan, zakunni Ha. Garantiyası bilan beramiz. Ertaga bir yil bırak oldu. Başka desalar almashlab beramiz bularni. Toprak tushib qoldi, yana Ha. narsa degan gaplar bo'lmaydi. Bir Bu yil pishgandan içinde garantiyamiz bor. Nana somsaga bo'laveradi. Farkı yo'q. Bular ham yana pishgan emas. Bu yandan har xil razmerlari bor axir, to'g'rimi? Bular Bu ham yana. 60lıkımız yine. 69 mozaika urilgan. Mozaika urilgan. Bunda ko'p ustalar подарка qo'shib Shisha. Beramiz dedi. Подарка larimiz bor aynan, keling, keling. Yan tarafda подарка larni to'xtatib. Подарка lar ham bor, ha. Oho. Bunda shoygulli блюдо larimiz bor. Bu saylab olma hammasi qo'shib berilaymi? Ha, seyli hammasi qo'shib beriladi. Hammasi qo'shib beriladi. Ha. Saylab ildim. Lekin bu avval qo'shib berib turardik 0.5lik ko'zi. To'g'ri. Ko'p odam bundan 3 ni 4 ni akka deydi, 3 4 ekkan bilan bunga o'rnatib bilmaydi-da. To'g'ri. Shuning uchun bir xalqni o'ylan neda xalqqa etsin bir bunda 3 litrlikdan qo'shib beramiz. 3 litrlikdan qo'shib Ha, beriladi. buni o'ndan Kattasini. endi buni yo'qotamizdan 3 litrlikdan qo'shib beramiz. Buni o'ndan. Bir adalayni Bir rozi yara yetadi-da bu endi. To'g'ri. Ustini ham sig'adi buni. Ha. Полный. Ustini o'rnashib turadi o'zi. Hammasini qo'shib beradi shu deyni. Hammasini qo'shib beramiz. Bir блюдо, bir 3 litrlik ko'zamiz bor. Bu tarafda 2 dona kasamiz bor. Kasa somsa qilaman desalar. Bunda somsa kraki, bunda cho'lpisi, rapida, setka, hamma narsa. Hammasi ichida bo'ladi. Hammasi bonus ha. Hammasi shu tandir olib borilgan vaqtida ichida bular ham Shu olib beriladi aytilgan hammasi. Aytilgan ichida. narsalar. Ha. Mozaikani ham xohlagan цвет laridan tayyorlab beramiz. Заказ Yana bilan. farqi yo'q bunda. Go'k Qora desa zakara go'k, desa bundan bo'lsa undan. Цена o'zgarmaydi. Цена o'zgarmaydi, u mozaikasini ahamiyati yo'q. Farqi yo'q. Bu endi подарка sini aytdığın zaman narxini aytmadingiz-ku. Narxini qancha aytamiz? Narxini aytdik. Keling, tanishtirib, bundan 60 lik. Bu 60ligini. Ha, buni ham shu bonuslar hammasini qo'shib beramiz. 60, 60lik 70, alsalar ham 80. 70 farqi yo'q. Farqi yo'q, hammasidan qo'shib beramiz. Narxini keladigan olsak, bu 60 likimizni 1 million 600 ming so'm deymiz. 1 million 600 ming so'm bu. Ha. Подарка lari bilan. Подарка lari garantiyasi bilan 60 lik. Bunda 80 likimiz yana bular 2 million 300 ming so'm bular. 2 million 300 ming so'm. Ha, hamma подарка sini qo'shib beramiz. U доставка ne içinde shu. Nelar esa доставка Xorazm, qilasiz? Qoraqalpog'iston bo'ylab. Бесплатный bo'ladi. Бесплатный доставка. Доставка бесплатный плюс подарки. Ha, подарка si bor, bonuslar. O'zi bonuslarni o'zi bir 300-400 ming so'm puli bo'lib turibdi-da. Hozir bir shu ko'zani bozordan olaman desangiz o'zi 200 ming so'mdami? To'g'ri. Bu yondagi Bozordan olaman desangiz, bu блюдо ngizni olaman desangiz bir 100 ming so'm turadi o'zi. Hamma narsani komplekt o'zingiz olib qo'yib berasiz. Shu kerak Bizlarimiz bo'lgan qo'shib narsa. beramiz ama. Hammasi qo'l mehnati xalq uchun. Bu yon tarafda yana bu xomlarni ham olib borib beraman dedingiz, pishgan ham olib borib, oddiy olib borib beramiz. Mozaika sizlar ham bir bahosini aytamizmi shularni? Pishirib olib borib bersangiz necha so'm, pishirmay olib borib bersangiz necha so'm shular masalan shular. Bu pishganlarni 80lik, 70lik размер lari 1 million so'mdan bo'ladi. 80lik, 70lik 1 million Доставка si so'm. ichida bor. 60liklarni kelishib beramiz. 60liklari kelishsa bo'ladi. Ava. Bu xom tandirlarni endi 60liklari bular 300 ming so'm bo'ladi. 60liklari 300 ming so'm. Доставка si ichida bor. O'rnatib ber desalar o'rnatish отдельный bo'ladi lekin. Ha, o'rnatib berish отдельный bo'ladi. Ava. Mehnat talab etadi uni bilasizlar. Bu 70liklarimiz ozgina qimmatroq bo'ladi bular 400-450 ming so'm. Доставка qilib beramiz bular. Keyin Обычный tandirlar bor-ku masalan. Обычный bor, ava. Xo'p, bu yon tarafda yana обычный aytib o'tgan 90lik размер dagi Ava, bular ya endi tandir. Ko'p odam qishda solingan tandir bo'lmaydi deydi-ku. Ava. Shuning uchun qishda bir yanglab qo'yamiz bular. Ha, уже Qishda solingan tandir endi baribir yaxshi bo'lmaydi. Rostdan ham yaxshi bo'lmaydi. Yaxshi bo'lmaydi. Заготовка qilib qo'ysiz qishda tayyor kelgan. Sentyabr ayına заказ qilsalar 90-95likimiz. Banda mina 90lik bu ishlari yuvilmagan, kesak bermaydi, o'zlarimiz o'rnatib beramiz. Garantiyasi bilan. Endi o'rnatib berish отдельный bo'laman bularni? Va, o'rnatib berish отдельный bo'ladi. O'zincha so'mini olib O'zi borib bersangiz. 500 ming so'm olib borib bersak, доставка qilib bersak, garantiyasi bilan, kesak bermaydi 1 gram. Agar o'rnatib beradigan bo'lsanglar, har yoqni kelishaverasiz. Kelishaveramiz, ava. Bu narsani qarab. Bunda Bunda yana taraflardan tayyor. 70-80liklar bular qishga yanglab qo'yibmiz. Bular ham hammasini qishga tayyorlab qo'yibdilar bular. Gap yo'q. Tandir oqargan bo'lsa, non yopgan bo'lsalar uni ko'rsataylik. Xudo xohlasa- Xumuzga borib ko'rsatamiz. O'zimizni xumuzimiz bor. Hozir nonni yapacaklar, shundan bir съёмка qilib bering. Xalq ko'rsindan ko'p odam aytadi, ey dedi, patir yapsanızlar dedi, yog'i bor, unga kesak yapishmaydi, non yapib ko'rsatinglar deydi. Ova. Shuning uchun bir non ham yapib ko'rsatish kerakda. Non ham Ko'p odam tushunmaydi-ku baribir. Non yapib hozir ko'rsatamiz yana. Gap isbot bilan deganlik. Kim bu tandirlar masalan yo aytib o'tganimizdek дома qo'ysam bo'ladimi? Buni tagina masalan gaz ham yoqsa bo'laveradi. Gaz ham, odun ham universal. Masalan bularni дома Shular endi bemalol ko'p bo'ladi. odam дома shuni oladi, inan ben dedi, 5 non sig'sa oldimi dedi, 5 non sig'adi. Bir qizdiradilar, 2 urib oladi. Baribir tandirda yapilgandan boshqacha bo'ladi. Ava, bu qo'l mehnati yaxshi-ku. Дома ham yana bemalol заказ bersanglar bo'ladi. Gaz yoqib ham ishlataverasizlar xudo xohlasa. Non yopaverasanglar bo'ladi. Patir emas, nonni o'zini yopib ko'rsatamiz endi, to'g'rimi? Ya, Yog' pog' esnasa, aytadi-ku, yog' surtiladi, patira kesak bermaydi u ishlatsam deydi. Shuning uchun non yopib ko'rsatinglar degan uchun-da. Yaxshilab olib aynan dalil isbotlari bilan. Ham tandir bir 2-3 bog' poya bilan o'zi oqaradi. Oqaradi, ova. Qizaradi. Qishni kuni, yozni kuni 1,5-2 kulta ketadi. Endi qishni kuni tandir sovuq bo'ladi-ku. Ova. Shuning uchun sal ziyodroq ketadi. Ham odundan ham ekonom bo'ladi. Odundan ham Pishgandan keyin, to'g'rimi? ekonom. Ham bir yonidan kelganda bir odam bir chiroyli bo'lib tursa, baribir ishlatasi keladi. Аккуратный turadi-da bu. Аккуратный, usti chang bo'lmaydi, boshqa bo'lmaydi. Xohlagan yerine ko'chiraveradi. Endi hech kim tandirab bo'lmaydi deb gap topolmaydi ekanda yine. Nima? Ya bahora topolmaydi endi. Yo'q, hamma yopaveradi. Hamma bu yetadi endi buni. Yosh qizlar ham yopaveradi bunda havasakini. O, удобный ne? Hozir shu tandirni olib, nonni olib bir orqalaridan ham ko'rsatib bersak. Xudo xohlasa. Bizning ayollarga gap yo'q, qarang, qo'li ham yo'q axir. Shu tandira shuningdek turib olib turibdi mana. Robot kelin dedim. Yo'q, rostdan ham qarang. Havasagina aslında. Qog'ozdagina yopiladi. Bu o'zlarimiz ham arg'idin tandir bor edi. Keling, mana birini bering degandan keyin berdik. Gap yo'q. Havasakina. Ozgina odam bilan qizatdan bariqinda 6-7 kultalab poyani yakasiz bir 15 non yapaman deb. Bunda Bunda yana unday emas, san arkasini ham ko'rsatib ber. Mana non chiqishini qarangda, qip-qizil bo'lib, qo'shib, endi arkasini ham ko'rsatib. Mana tandirni yaxshiligini shu arkasidan biladilar. Arkasidan da yapılmandan biladilar. Mana kesak yopishmon ham tandirni arkasi qizartirib chiqaradi. Cho'tki Yaxshi bo'lib pishgan tandir. Qumuzda pishgan shunday bo'ladi. Endi mana pomidor so'sib turib yeyverish kerak bu qani shu Xudo xohlasa. gap yo'q. Keling deydi-ku, dala kavob deydi-ku. Ha. Bu yon tarafa qo'ying buni. Ay, молодец, gap yo'q. Endi bu yerda noyob ko'rsatdik. Endi hummuzni ham ko'rsating bizga. Xudo xohlasa seyr ham borib ko'rsatib, tandirni pishish jarayonlari Shunda ancha gradusda pishishni hammasini ko'rsatib o'tamiz. Esa shona boring. Boramiz ustaxona. Endi dalil isboti bilan degandin. Bu yine hummus to'g'rimi? Tamam, bu pesh bu yine gazda yanadi. Buncha gradusda pishiraman deysiz buni? 1000. Bu 1200 degan gap yo'q ya. Bu 1200 da bu shebin bo'lib berib ketadi ammo keyindan tutmaydigan bo'ladi. 950 1000 gradusda pishadi. Agar me'yorni o'tib ketadigan bo'lsam, shunda bo'lmaydi, bo'lmaydi. Brak bo'ladi u. Brak bo'lib ketadi. Ha, erib ketadi. O'zining nasi bor? O'zini shu 1000 gradus 950 da pishiramiz. Satini ham qaraydi uni. Yani kunchalik ko'p ham qo'yib bo'lib ketmaslik, kam ham bo'lmasligi kerak. Bo'lmasligi. Kam Bu bo'lsa polni ham beklanadi, to'g'rimi? Ha, polni bundayna qap-qaq ilinadi buni. Darvozasi ilib, keyin yoqiladi, bo'lmasa bo'lmaydi. Bunda bir o'nliqimiz bu turganimiz. Bu bir o'nliq. Bir o'nliq havo. Bu po'kanliklar, nonxonalar uchun Katta bu. Katta havo zakaz bilan ishlanadi. Zakazda ishlanaveradi. Shunda eng Zakazda. kattasi bir o'nliq bo'lamaymi? 1.10, 1.20 bo'laveradi. 1.20 bo'lsa bo'laveradi, to'g'rimi? Ha, qumuz Zakazda ishlab boraverasiz kattaroq yerlarni, nonxonalarga. 80lik, 60lik. Bunda yana xumuzdan biroq bo'lib chiqsa shunday bo'ladi-da bu yana. Ko'p odam ne uchun qimmat, ne uchun qimmat deydi. Bu gaz ham oz ketmaydi-da bu. To'g'ri. Ham biroq tandir shunday deb sinib chiqadi-da bundan. Buni so'ng ishlatmagan bo'lmaydi. Yo'q, ishlatib bo'lmaydi bir vaqt. Loydan bir natib Yo'q, bu loyda hech narsa yaramaydi bu. Shuni bu chiqadi ekan. Ha. Olavermay yo'qmi? Ya duraversin. Bu shunday yana göz tutan yeri ya. Bu bırakını Bırak qoladi. shuni qoladi shu yerda. Ha, ishlamaydi u. Mana bu sog' chiqqani turadi shuni. Sog', sof turgan chiqadi bunda. Haqiqiy. Garantiyalisi. Endi bu shuning narxi qanchalarcha turadi xudo xohlasa? Xudo xohlasa, bu yil shu narxda turadi. Bu yil shu vaqtda turadimi? Ha. Shuning ichida доставка, установка ham aytib berasiz. Доставка, установка ichida bo'ladi. Ha. Gap yo'qligini o'zingning narsadan xumuzini ham ko'rsatdik. Ha, o'zlarimizni xumuzini Ya'ni garantiyali tandir kerak bo'lgan bo'lsa, tandir, ha. U ustani biza ishini ya- o'rgangan bo'lsa, bemalol заказ etsa Balonda pishir, nələ deyən üçün də o balonda pişirib əkələdi də to'g'ri məndə bor xumuz. Məndən başqa balonda pişirib əkələdi bir bir iki balalar şular Aha. üçün də amma. Shular uchun ham xumuzning o'zini ko'rsatib Ha. turibmiz yine. 8. sinfda o'qidim, hozir 62 yoshimdaman. 62 yoshingizsiz, hozir 8. Bu 8. sinfda o'qidim. Bu şu dedem ben bizim atam yine. Ben ağam, Özbekistan xalq ustası olan, ateist akademik olan, bize 6. Ben 6. avlad vekili ben ateistler. Şunda 3. 2. bo'ladi. Bundan oldin şu bize şəcərə 8-9 ne aylangan şundeyin. Kulala sulolasi bo'lib keladi. Kulala sulalası. Bu oğlum bular 7. avlad. Yeddinchi Bu avlad. ukam, bu oğlum. Yani şu kattalanmasa gelip şu bizani işimizni tasdiqlab, etki işimizni görüp, ama şu kulala sulalasını şu 7. avlad bo'lgandan keyin bu şu tandır bilan bu shug'ullanib, bizada bu ish ko'proq bo'lsa yanımda ishlaydi. Boshqa vaqtlar şu tandır bilan bizlar o'zi ham tandır, kashin, şu idish tovoq, yana xumla, Hammasi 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 loydan laydan ishlangan. yasaladi. Əsli bir narsa bo'lsa, hammasi laydan yasaladi. Yana bular ham shu Bular ham shu sayyohlar uchun bir nələ kichkina. Yana bunda aşaq deyil nələ Loydan yasab turgan vaqti bo'yalmagan Hammasi holatda. laydan yasalib, pishib, tayyorlanib turibdi. Bular ham. Ama şu asosiy hozir yana shu tandir bo'yicha muzokara ketib turibdi. Shu tandirlarga shu garantiya 100% garantiya beramiz. Xudo xohlasa shu shu Yangi arka kelib turib kim ustadan so'rash kerak shunda? Şu yangi kelasiz shu kulollar Odilbek markazidan usta kelib bormi? Odilbek usta desangiz shu idish tovoqmi tandirmi hammasini shu man kuzatib shuni ishlab chiqarib berib bilaman. Hammasi loydan yasalgan shu- bo'lsa to'g'rimi hammasi? Buni mani o'zim emas, man bularga kuzataman, bular yasaydi, pishiradi. Ana tashqarida ana Xumga pechka- kuzatgan xumimiz, Ha, o. unda shu pishib tayyorlanib turibdi. Hozir shu ana shu pechkada chiqib hammasi tayyorlanib, xullas shu Yuraylik. 45lik tandirdan va bu shajara shu bu ko'na o'rganishli usta Eshmurat Sapoyev bo'ladi bular. Bu yana bizlarni yosh vaqtimiz. Bu hozirgi yana ana yerda turgan shapka Bahodir aka. Bahodir aka. Bu ham shu aytdim, biza oilaviy Oilaviy. kulolamiz. Bilen o'zlari. Ha. Gap yo'q. Yine bu idishlar bilan shu Urganchda yana Gavhar restorani bor, Akbarash, sizlarni shu man arendamisizlar axir? Hava 4 kilo 4 kilo shu bizamizni idish tovoqlar hammasi borib turibdi, ishlanib turibdi. Restoranlaringiz, choyxonalaringizni shu bezab berib turibmiz. Tovoqlar Tandir bilan bilan, tovoqlar bilan. Gap yo'q. Bu tandirni bonuslari ham bor, bonuslari. Bonuslarni ham ko'rsatib Bonuslarni o'tdik. ko'rsatdingmi hozir? Ko'rsatib o'tdik. Bo'ldi, ko'rsatgan bo'lsa shu bonuslari bor. Shu alamon degan shu yana shu Sulton Yusufga borib kelamiz ziyoratga shu gelishini choyxonalarda o'tiramiz. O'zimizning narsamizni Neydasida katta bog'da yanartanmiz deymiz. Qani bu tandir qachon yuborasiz deydi. Bu tandir sizdan kelgan tandir bu deydilar. Doniydilar o'zi. Daniydilar. Ha. O'zi kilollik ne bilan doyilgan bu yer, to'g'rimi? Shu bu kattaligi diametri 58 santimetr buni. 58 Shuni santimetr. diametri. Yana. Bunda shu sizlarni shu tarafda asosiy foydalanadigan narsa bu. 5 barmoq Besh barmoq uchun. 5 barmoq 5 uchun. barmoq uchun to'g'ri. O'zi to katta tog' kelganda o'zi bilamiz 5 kichkinalar barmoq. ham bor. Ha. Gap yo'q. Shunda ustaning ishine 100% kafolat beriladi. Kafolat Xudo zo'rmi beriladi, masalan garantiya 100% beriladi hammasi. Ha, shu tandirini bonuslari bor. Shu 45lik tandirdan ta katta non tandirgacha baholari ava qurilib, pishirib, berilib shu tayyorlanib turibdi. Shu mozaikasi, boshqasi hammasi shu tandiri garantiya bilan. Ana bonuslarning hammasini o'zi gaplashgandi, aytgandi. Hammasi narxlar bilan, bonuslar hammasini aytdik. Bonuslarni ham aytgandi. Shu kichkina bahodan ko'tarilib, shu kattasini ham kelishilgan narxda ham Sifatli narsa bor, dostavkasi shu O'zbekiston bo'yicha dostavkasi bor. O'zbekiston bo'yicha dostavkasi ham bor bemalol. Men o'zim ham buni bir 7-8 tandirini shu Imom Buxoriyda ishladim. Shu ketganda shu yuklarim bilan olib ketib Buxoroga, Samarqandni o'zini, Kattaqo'rg'oni, Navoiyga tashlab o'tganman tandirlarni. Tandirlar o'zi. Ava, o'zim. Shular ham o'zi O'zbekiston Ava, bo'ylab yayilgan bu Ava, yerda. Kashinchilik bilan shug'ullanaman. Asosiy ishim shu Imom Buxoriyni, Samarqandda Imom Buxoriyni shu majmuasini, ava, shu hozir Xudo xohlasa Taj Mahal bo'ldi u yer. Toj Mahal bo'ldi, Hindistondagi gap yo'q. Taj Mahal bo'ldi. Shu ishlarda mana ham hissasi bor, tandirdan mana ham hissam bor xullas. Mani Ham Avlod. ukam, ham shogirdim. Ham avloddan avlodga o'tib Ham keladigan narsa. avlodiy bir nadanmiz, oiladan. Gap yo'q ularga. Asa bergan ma'lumotlar uchun rahmat. Jon sog' bo'lsin, Rahmat. qo'llaringiz dard ko'rmasin. Sizlar bilan Bo'ladi, yaxshilikda yaxshi. ko'rishik. Bo'ladi, Ustoz, shu. siz bilan ham yaxshilikda ko'rishik. Ha, shu. Barakasini bersin. Bizlar ham esa shu yerda videoni yakunlaymiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, ko'proq layklar bilan qo'llab-quvvatlanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, sog'lik yetkazgan vaqtingizda rozi bo'ling.